Ozoda xonim Nursaidova o'qigan maktablariga tashrif buyurdi va albatta ushbu maktabda hammamiz birgalikda tomosha qilamiz. Ozoda xonim 1-sinfda o'tirgan xonalariga, pardalarigacha tashrif buyuramiz va ana shu yerda suhbatimizni davom ettiramiz. Qani siz maktabda ko'chatlayotganmiz, siz kelinni qiziqmasdi majbur ekan. Hozir ko'ramiz Ozoda Nursaidovani, hali ham maktabda o'qiyotdilar deb tasavvur qilamiz. Qani necha baho qo'yasiz? Futbol ham o'ynagan. Paratardim. Shu pardada o'tirgansiz, siz uchun eng hit bo'lgan qo'shiq qaysi qo'shiq bo'lgan? Siz o'sha paytda, o'sha paytda. Siz mazza qilib eshitgan shu. Karvon ko'rdim tuyalari bo'lsa. Sizni pardangiz qatta bo'lgan otingiz? Meni pardam ikki pardada kelamiz degan. Yo'q, ikki parda bo'lgan meni ham pardam. Talantli insonlar har sohada talantli deyishadi. Albatta. Bojalar TV kanaliga YouTube'da obuna bo'ling. Men qaysi partaga o'tirdim? Birdami? Bala, sizni partangiz qatta bo'lgan otingiz? Meni partam ikki partada kelamiz degan. Yo'q, kech parta bo'lgan meni ham partam. 30 yillik. Men o'zim muqaddam 1-sinfda aynan mana shu sinf xonada 26-o'rta maktabda Nurafshon shahridagi mana shu partada Ozodaxon Nursaidova 1-qadamlarini bosib, mana shu partada o'tirganingizda nimani his qilgansiz birinchi? San'atkor bo'lish emas-da baribir. Men masalan tezroq qachon uyga ketamanligini deb o'ylaganman. Yo, siz de mana shu partada o'tirganingizda kimdir bo'lish orzu qilgansiz-ku baribir. Men partada o'tirganimda to'g'risi prokuror bo'laman dedim. Prokuror? Uh! Lekin endi baribir taqdir shunaqa bo'ladi. Shu partada o'tirganingiz siz uchun eng hit bo'lgan qo'shiq qaysi qo'shiq bo'lgan? Siz o'sha paytda, o'sha paytda. Siz mazza qilib eshitgan shu. Karvon ko'rdim tuyalari bo'lsam bergan peshonangga yozganiga ayrilmayman. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Ozoda Nursaidova uchun eng hit bo'lgan qo'shiq Karvon qo'shig'i, ya'ni originali. Ustoz san'atkorimiz Sherali Jo'rayev, O'zbekiston xalqi. Siz Sherali Jo'rayev fanatlari bo'lgansiz-ku? Yo'q, fanatlarida emas. Endi o'sha paytda shoshilib bo'ldim. Endi uni onam ko'p ishlardi, xohlasam xohlamasam ishlardi. Ozoda bir sportga ham qiziqish bo'lganmi? Mana shu maktabda o'qib yurganingizda futbol o'ynagansiz? Yo'q, futbol ham o'ynagan. Futbol ham o'ynagan. Paratardim. Qoyil gap yo'q. Bekorga bu bolalarni tanishtirmadim. Bular Xontaxta battle'da ishtirokchilar. Bular ham sizni xuddi siz hal etdingiz o'sha Sherali Jo'rayevni qo'shiqlarini eshitganman. Bularni ham bolaligida sizni qo'shiqlaringiz bular uchun hit bo'lgan ekan. O'shaning uchun agar qon topshirsangiz, ruxsat bersangiz bir to'rt qator sizni qo'shig'ingizdan. Endi parta chertib bular ashula etilgan ekan. Doira tamburlari bor, lekin aynan parta chalib etamiz edi. Hali choyxonada ana shashlik olib kirasiz, o'shanda tambur chalib ko'rsin. Güzel keçerde ay ham tulun tulun sevgi azapları bunca şirin şirin güzel keçerde ay ham tulun tulun sevgi azapları bunca şirin şirin tomchiladim layli dudog'idan iforga berdim shirin romonida jilosi sipildi oyning jamolidan kelgi xabar keldi yorning misolidan yorning güzel keçelerde ay ham tulun tulun sevgi azapları bunca şirin şirin. Endi mana bular ham o'sha Xontaxta battle 1-mavsum ishtirokchilari, endi 2-mavsumda sizni taklif qilamiz va yomon emas.
Yomon emas albatta hali. Bizda o'zbeklarda aytishadi, boqsa odam bo'ladi. Yaxshi. Ozoda bemani chiqdik. Endi bir sport bilan shug'ullanganingizni bir qanaqadir bir Ana so'z isboti bilan dedi hozirda. So'z isboti bilan. Sport zaliga kiramiz. Qatta sport zal maktabda esolishmi chiqib, to'g'rida chap. Chapga qaylamiz. Men stengazni chiqaraman. Ha, yo'q. Maktabda shu rasm chizardim. Rasm, rasm bo'lgan. Plakatni chiqaradim. Mashaqami? Talantli insonlar har sohada talantli deyishadi. Albatta. Ko'chada ishlagancha qiziq, qiziqqanmisiz? Maktabda ko'chatlayam ekanmisiz? Keling, qiziqmasdi majbur ekan. Oh, ana. Voleybol yo, basketbol. Deyarli o'zgarmabdi lekin. Aynan voleybollar bo'yiga aytilgan mana shu yerda o'ynalgan basketbollar. Mana ko'pto deyar, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Salomatsiz. Do'stlar, 30 yil, 30 yil. Aziz do'stlar, Ozoda Nursaidova O'zbekiston Respublikasi xizmat ko'rsatgan artistni ikkita qo'llab yetkaza olmagan joyiga mana bu singillari Nilufar opa. Nilufar opa chap qo'lda urib bizib yubordilar. Biz mana bir sport bilan shug'ullanib ko'rdik, lekin Ozoda Nursaidova harakat qildilar, lekin tushmadi. Endi o'ylaymizki, bu yoqqa bir bir sal nima choyxonani qidirib kelyotdim. Qo'yib ketdik. Qonimga o'tsak yo'qchi. Go'zal kechalarda oy ham turin-turin sevgi azoblari. Buncha shirin-shirin go'zal kechalarda oy ham turin-turin sevgi azoblari. Buncha shirin-shirin Bojalar TV kanaliga YouTube'da obuna bo'ling.